Xullas qizlar tayyor rubrikasi. Xos savollar berishadi. Javob berishimiz kerak. Bo'ldi. Tayyormiz. Savollarning birinchisi kino haqida bo'ladi. O'zingizga yoqmagan rolga rozi bo'lganmisiz? Masrazi. Juda ko'p sirlar ochilib ketadi. Hozir o'ylab ko'ray. Bo'lgan. Конечно, bo'lgan. Qarab turishim. Nahotki bo'lmagan. Bo'lgan. Xo'p. Keyin o'ynagan rolingizni vaqt o'tib afsuslanganingiz ham bo'lganmi? U birinchi savol bilan nima farqi bor? Yo'q, u o'ziga yoqmasdan turib rozi bo'lgansiz. Ha, bu ayrim sabablarga ko'ra. Ko'rib, keyin yoqmagan. Yo'q, bu uje snimatsiya bo'lganingizdan keyin ko'rib, afsuslangansiz. Bekor shu narsani snimatsiya qilmay, yoki o'xshamabdi menda, yoki nimadir degan fikr aytaman, ne? Hop. Manda qaqsa bo'ladimi? Unda bo'ldi, hop. Yosh aktrisa bo'lganingizda kimdir karyerasini ko'rib, kinoda erishganingiz haqida ko'rib, men ham shunaqa bo'lsam yaxshi bo'lardi, vaqti kelib degan fikr bo'lganmi? Bo'lgan. Yo'q, sal boshqaroq, shu yosh aktrisa bo'lganingizda kino industriyaga endi kelganingizda. To'xtang, biz nima hozir qari aktrisamizmi? Nima? Endi aktrisa. Yo'q, devushka sifatida qari aktrisa emassiz, no industriyadan chidan bir bo'lganingiz uchun. Ha. Shunaqa ma'noda aytaman, nimadir. Xo'rosh. Okay. Kino industriyadan kimdir sirli ravishda yoqtirganmisiz? Sirli? Sirli ravishda, ya'ni hech kim. U odam bilmaydi, hech kim bilmaydi da. Aytmasdan. Yo'q, hissiyot anaqasida. Это хорошо. Faqat gonorar rolni tanlashingiz uchun muhim faktor bo'lgani bo'lganmi? Именно gonorar. Menda hech qachon bo'lmagan. Ya'ni qaysidir proyektda aynan gonorar uchun tushganmisiz? Faqat pul uchun. Faqat pul uchun. A. Shunaqami savol? Ha. Hozir faqatgina gonorar uchun. Yo'q, naоборот. Proyekt bo'lgan. Roz bo'lmasdingiz agar sizga yoq prem zo'r gonorar yetishmaganda. Определяющий фактор gonorarmi? Хорошо. Следующий вопрос это про любовь, отношения, семья, так и называется рубрика. Первый вопрос: ходили ли вы на свидания просто чтобы вкусно покушать? Ну какой кошмар. Хорошо. Кого-нибудь сами приглашали на свидание? Думаю, у меня было. Расскажи. Наверное, это было в молодости. Шарманда будет. Сама себе, да, противоречу. В юности. Даже не в юности. Не в юности? Ну, это хорошо. Ну ладно, все, давайте следующий вопрос. Нет, не расскажете? Было, да, нет, не расскажу. Скажу свое мнение, мне кажется, в этом вообще ничего нет. Да. Пытались ли заставить кого-то ревновать? Умышленно. Ой. Это очень... Вы еще лицо закрываете, как будто вам стыдно. Да? Да, любые разные вопросы. Первый вопрос. Врали вы когда-нибудь о своем возрасте кому-то? Вот я сейчас хакаду кем-то ревнам, я прыгаю с вас. Ну, Борок, я говорю, любишь. Faqat siz aldab o'zagan stol uchaydi. Yo'q. Bu tushlarda ko'rdim. Sizga tug'ilgan kuningizga qilingan sovg'ani boshqa kimdir sovg'a qilib yuborganmisiz? Было, да. Так. Ломали ли вы что-то и оставляли беспалевно, как будто это не вы сломали? Mana eslolmayman, lekin mutlaqo bo'lgan mana shu voqea menda. Eslolmayman, nechta bo'ldi. Ma hadi, chunki bo'lgan. Eslolmayman, bilmayman, qayerdan. Menda bo'lgan.
aytibergim kelyapti, lekin nimaligini eslolmayapman. Muammo shunda. Но o'shaning uchun xanadiganman, потому что yo'q desam aldagan bo'laman. Но это было, по-моему, это было у кого-то дома, yaqinlarimizni uyida, kimdadir bo'lganda. Э, майлинда мен деп кеткенмін. Да. Bu mamman. Qanaqadir uchrashuv yoki ishga bormaslik uchun shamollab qoldim deb aldaganmiz. Yo'q, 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 Kattaligimda ham deyman. Nima o'g'irlagansiz aytib bering? O'g'irlamagan. Nima o'g'irlagansiz? O'g'irlash bilan pulini bermasligining farqi bor. Esimdan chiqib qolgan. Chiqmayapti. Xo'p, mana. Jo'na. Mayli, u xuddi yeydigan narsa ko'ru. Odamlar nima qilyapti hozir? Instagramda Leva account ochganmiz. Bir marta bo'lgan shu narsa. Bir marta bo'lgan, to'g'risi. Menda ham bo'lgan. Lekin hozir yo'q. Bir marta bo'lgan. Parol esimdan chiqib qolgan, shu bilan uni qaytib ochilmagan, chunki bitta nomerga bir marta ochish kerak bo'lgan. Bo'lgan. Ну, bo'lgan menda juda kichkina muddat bo'lgan. Hamma Hozirgi kundachi kimdir anaqa bunaqa deb savol beradi, sizlarga beradim, yo'q bilmayman. Yo'q, uni anaqasiga istoriyasiga kirmayman. Leva accountingdan kir deydi. Manda yo'q desa. Qo'ysingchi deydi-ku. Demak, hammada pastda bor ekan. Bu ishni muammoni hal qilish uchun men kimligimni bilasammi degan. Eng yomon ko'rgan narsa. Хорошо. Siz o'zingizni nima qilib o'ylayapsiz? Nimadir bilmay qilib qo'yasan-ku, nimadir bilmay qilib qo'yasan. Endi sizga mumkin deyishadi. A tak yo'q, unaqa qilmaganmiz. Qonun buzganmisiz? O'zbekiston Respublikasi qonuni. Misol uchun 60 km/soatdan tezroq yurisham qonun buzish hisoblanadi. Yo'q, biz 50 dan oshmaymiz. Urushganmisiz? Prem, mushlashganmisiz? Mushlashmaganman, lekin urushganman. Maktab davrida bo'lgan. Chiqishtirishmagan. Когда-нибудь удаляли пост, потому что он не набрал достаточно лайков, просмотров или комментариев? Да. Когда-нибудь клеили жвачку неположенном месте? Какой классный вопрос. Бо'лган. Бо'лган, бо'лган. Кечиринглар. Случайно машинаны урып алып или кырып алып, hech kim qo'rqmasdan qochib ketganingiz bo'ldi? Yo'q. Lekin bizda nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Chimga qolgan hazirlingizni kulganingiz bo'lganmi? Ну кто-то, видите, актриса сразу, да, искусство. Я вас, да, tushuntirib o'tsam maylimi? Men o'zi odam eshitishni yaxshi ko'raman, lekin ba'zida bir kunda ko'p ishingiz bo'lganda уже kechga yaqin eshitmay ba'zi joylarda eshitib qolasiz-ku, o'sha joylarda xafa bo'lmasin deb. Kulyapman. Odamni tanimasdan, lekin taniganga olganingiz bo'lganmi? Odamni tanimay turasiz. Nima yangi qilyapsiz, чтобы вы его знали? Да, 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 bo'lgan, bo'lgan. Да. И пока уже саломлашкунча eslab olasan-a ismini. Qatta ko'rganman, ko'rganman desan-da. Да, kiyman eslamayman ham, lekin erkaklarning kiyimini kiyib yurasizmi? Я обожаю. Хорошо. Uyga kimdir kelganda o'zingizni uyda yo'q deb tutganmisiz? То есть притворялись, что вас нет дома. Manda bo'lgan. Ishingizni ochmay turib. Lekin aytolmayman nimaligini, no bo'lgan.
Gazdan kelishgan. Gazdanmas. Yo, uyda onam bo'lganlar, men bekinib turganman. O'zingizni ismingizni Google'da qidirganmisiz? Da. Nima informatsiya chiqishini qarash uchun. Da. Qoniqqanmisiz chiqqan narsa bilan? Qoniqqanmisiz? Qoniqqanmisiz? Не, не всегда. Да. Так, так. Kimdir sizlarni maqtagani uchun va ответ просто так maqtab urganmisiz? Пили что-нибудь и смеялись так, что выливалось у вас из носа. Из рта, из носа. Эслады, я ли кину мы бугяны на? Манда умна нам дахшаты бугяны. Это беремы, ой, я мом болят ты. Сізлер яхшы кейфият башлаган бізді жүрген бірсамыз. Сіз білән Юлдуз, Ситора ва мен Камина Асыл. Қош көрсетесіз. Пока.